Alloh taologa islom va iymon ne'mati bilan sizu bizni ne'matlantirgani uchun ko'p shukr aytmog'imiz lozimdir. Zero Alloh taolo bu dini orqali butun insoniyat hayoti davrida ham jismonan ham qalban yaxshi yashash uchun barcha mushkulotlarning yechimini Qur'oni Karim va suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari orqali bildirib qo'ygan. Insoniyat tobora aqli raso va ilmi tafakkurda cho'qqilarga chiqib boshlagan sari o'zaro muammolarda jamiyatdagi muammolar soni va ularning turi ko'payibsa ko'paymoqdaki yo'q bo'lib ketmayapti. Chunki aksariyat muammolar insonning qalbi va uning kasalligi bilan bog'liqdir. Demak, hayotimizni to'g'ri bir relsga tushirib qo'yishimiz uchun, hayotimizda dindan adashmasligimiz uchun, mana shu hayotda Alloh taolo sizu bizga bergan umrni to'g'ri o'tkazib, o'ziga haqiqiy mu'min va musulmon bo'lib yetib olishligimiz uchun eng asosiysi qalb. Nimaga desa, qalbdagi fikr qo'lni harakatga keltiradi. Qalbdagi fikr oyoqni yurishga majbur qiladi. Qalbning buyrug'i tilni gapirishga majbur qiladi. Asosiysi qalb. Demak, inson ana shu qo'lini, oyog'ini, tilini, jismini harakatga soluvchi qalbini to'g'ri qilib olsa, ishi bitdi. Agar bu qalbni e'tiborga olmasa, nima bo'lsa sovursa, nima bo'lsa o'shanga joylashtiraversa, demak, uni hayotida noqislik paydo bo'ladi. Alloh Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yawma la yanfa'u malu wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Sadaqallohul azim. Shu'aro surasining 88 va 89 oyatlarida u kunda na mol dunyo va na farzandlar foyda bermas. Faqat Alloh huzuriga sog'lom dil, sog'lom qalb bilan kelgan kishilargina foyda beraver deb Alloh Qur'onda marhamat qiladi. Haqiqat bu. Biz iymon keltirganmiz. Qiyomatda bizning molimiz, obro'imiz bu dunyodagi qanaqa bo'lishimizdan qat'iy nazar, milliarder bo'lganmizmi, millioner bo'lganmizmi, yo boshqa bir mansab egasi bo'lganmizmi bu dunyoda, yoki bolalarimiz 10 ta, 20 ta, 30 tami bizga foyda bermaydi. Nima foyda beradi? Illa man atallaha biqalbin salim. Allohni oldiga salomat qalb bilan borgangina odam foyda topadi. Qalbini salomat qilsa. Savol: salomat qalb nima degan? Muhammad Rotib an-Nabulusi tafsirlarda nihoyatda go'zal bir ko'rinish bilan, tamsillar bilan ushbu oyatni tafsir qilgan ekanlar. Avvalambor salomat qalb deganda insonning qalbida shak bo'lmasligi kerak. Shubha bo'lmasligi kerak. Nimaga? Biz qayta tirilamikimiz? Hisob kitob bo'lamikin? Alloh taolo bormikin, o'zi yo'qmikin? Alloh asrasin. Avvalambor qalbida shubha bo'lmasligi kerak, shak bo'lmasligi kerak. Alloh har bir ishga qodir zot. Alloh taolo meni bir qatra nutfadan yaratib qo'yishga qodirmi? Tuproqqa aylantirib yuborib, yana bir kun meni qaytadan tiriltirib olishga ham qodir. Bu shubhasizlik. Makka davridagi mushriklar nima dedi? Biz yo'q bo'lib ketamiz, Xudo bizni qaytib tiriltira olmaydi dedi. Shubha qildi. Shuning uchun kufr keltirdi ular. Demak, Allohning oldiga kim yutib boradi bu dunyoda yashashida? Salomat qalb.